Xabaringiz bor, mamlakatimizda jamoat transporti tizimini rivojlantirish maqsadida qulay va har tomonlama zamon talablariga mos elektrobuslarni xarid qilish rejalashtirilgan edi. Kuni kecha shahrimizga kutilgan elektrobuslar kirib keldi. Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan rejaga ko'ra 20 ta elektrobuslar xarid qilindi. Shuningdek, 10 ta elektrobuslarni quvvatlovchi uskunalar ham olib kelindi. Bugungi kungacha shahrimizga 6 ta elektrobus kirib kelgan bo'lib, jamiyat tarkibidan yo'nalishlarni taqsimlovchi elektrobuslarning texnik holatini o'rganish maqsadida maxsus ishchi guruh tashkil etilgan bo'lib, umumiy hisobda 56 ta ishchi xodimlar elektrobuslar bilan ishlashga jalb etildi. Shahrimiz ko'rkiga ko'rk qo'shuvchi ushbu elektrobuslar umid qilamizki, yo'lovchilarga har tomonlama sifatli, xavfsiz va qulay xizmat qilishi shubhasiz.